Siz tasvirlarda ko'rib turgan ushbu giyohvand moddalari noqonuniy yo'llar bilan olib o'tilayotgan chog'da ushlangan. Bunday noqonuniy yo'l bilan qilinayotgan ishlarni oldini olish choralari ko'rilmoqda. 2023 yil mobaynida giyohvandlik vositalarining noqonuniy muomalasi bilan bog'liq 10039 ta yoki o'tgan yilning mazkur davriga nisbatan 15.5% ga ko'p holat aniqlangan. Ularning 10011 tasiga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilgan. 28 ta holatda esa jinoiy ish qo'zg'atish qarori rad etilib, ma'muriy choralar qo'llanilgan. Giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanmasiga qarshi kurash doirasida 2023 yilda Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan boshqa huquq idoralari bilan hamkorlikda 1764 ta narko jinoyat fosh etildi. Qariyb 942 kilogram giyohvandlik vositalari musodara qilindi. 2 tonna narkotik moddalarning noqonuniy aylanishiga chek qo'yildi. Tasvirlarda namoyon bo'lgan ushbu narkotik moddalar ulkan pechlarda yoqilib, yo'q qilindi. Giyohvandlik vositalarining noqonuniy muomalasi kengayib borishi, psixotrop va kuchli ta'sir qiluvchi moddalarni notibbiy maqsadlarda suiiste'mol qilinishining ortishi, sintetik afg'on va narkotik moddalari tranzitining yangi kanallarni shakllanishi va mavjudlarining faollashuvi ortidan butun dunyoda bo'lgani kabi O'zbekiston Respublikasida ham kuzatilayotgan narko vaziyat keskinlashmoqda. Demak, bugun keng jamoatchilik ishtirokida yo'q qilinayotgan giyohvandlik vositalarini fosh qilishda, to'xtatib qolishda respublikamizning bojxona organlarini hissasini ham alohida ta'kidlashimiz kerak. O'tgan 2023 yilda mamlakatimizda so'nggi 30 yillik tarixida eng rekord darajada, ya'ni 9 tonna 180 kilogramga yaqin giyohvandlik vositalarini aynan bojxona organlari huquq muhofaza qiluvchi boshqa idoralar bilan hamkorlikda to'xtatib qolishdi. Bunda alohida aytish mumkin, o'tgan yilning demak iyul oyida bu Toshkent xalqaro aeroportida 8,5 tonnadan ziyod og'irlikdagi ko'k nori somoni bilan bog'liq holatni alohida ta'kidlashimiz kerak. Qolaversa, respublikamiz bojxonachilari tomonidan nafaqat an'anaviy giyohvandlik vositalari, balki sintetik giyohvandlik vositalarini ham to'xtatib qolishdi. Keng miqyosda chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. 2023 yilda 17 ming donadan ziyod psixotrop tabletkalar, bundan tashqari 110 kilogramga yaqin hamda 200 ming donaga yaqin kuchli ta'sir qiluvchi moddalar ham qonunbuzar shaxslardan olib qo'yilgan. Alohida tashvish uyg'otayotgan holatlardan biri sifatida barcha sudlanganlar soniga nisbatan yoshlarning ulushi tobora ortib borayotganidir. Buni Birlashgan Millatlar Tashkiloti Narkotik va Jinoyatchilik bo'yicha boshqarmasining Markaziy Osiyodagi mintaqaviy vakili ham ta'kidladi. Butun dunyoda oxirgi 10 yil ichida narkotik iste'mol qiluvchi odamlar soni 20%ga oshgan. Bu 290 milliondan ko'proq odam degani. Shu o'rinda ular ichida yoshlar ham bor. Narkotiklarning iste'molini oldini olishda, ularning savdosiga qarshi kurashishda jamiyatimizdagi barcha birdek harakat qilish kerak. Ta'kidlash joizki, O'zbekiston giyohvand moddalar tarqalishiga qarshi kurashish va giyohvandlik vositalari ustidan nazoratni kuchaytirish majburiyatlari izchil bajarib kelinmoqda.